Hozirgi paytda insoniyat hayotidagi eng muhim narsalardan biri bu kitob. Bu kitob yoki qo'lyozma kitob insoniyatning buyuk ixtirolari bilan bog'liq narsa. Bu insoniyatning buyuk ixtirolari nima? Bittasi bu yozuv san'ati, ikkinchisi qog'oz ishlab chiqarish. Qog'oz, masalan, daraxtni olib qayta ishlab turib yaratib, bizni ota-bobolarimiz avval toshga chizdi, sopollarga chizdi, boshqalarga chizdi, keyin papiruslarga chizib, teriga chizib, keyin qog'oz yaratilgandan keyin qog'oz buyuk ixtiro bo'lib, bizni hududga Xitoydan qog'oz yaratish texnologiyasi jarayoni kirib kelgandan keyin Samarqandda, Buxoroda, yurtimiz hududida shu qog'oz juvozlari, qog'oz ishlab chiqaradigan fabrikalar, boshqalar juda ko'p bo'lgan. Hatto shuni faxrlanib aytishimiz mumkinki, Zahiriddin Muhammad Bobur aytadi, Alisher Navoiyning objuvozi bor edi deydi. Keyin Ubaydulla Hoji Ahror mana shu Alisher Navoiyga yozgan xatlarini birida aytadiki, mani Mavarannahrdan Xurosonga jo'natgan qog'ozlarimni shu sotishga yordam bersinglar dedi. Bo'lmasa Ubaydulla Hoji Ahror Naqshbandiya tariqatini piri. Lekin u odam ham tadbirkorlik bilan shug'ullanadi. Mana shu Samarqandda chiqariladigan sifatli qog'ozlarni avval Xurosonga, Xurosondan Turkiyaga, Hindistonga, boshqa mamlakatlarga ham yetkazib bergan. Samarqand qog'ozining ta'rifini mashhur xattot Sulton Ali Mashhadi aytadi. Agar Samarqand qog'ozi bo'lsa, undan voz kechmagan, u juda ham sifatli deydi. Hatto bizning qog'ozlar shu Yevropa kitob ishlab chiqarish o'sha 15-chi asrda paydo bo'lganda ham baribir eng sifatli qilingan. Endi mana shu qo'lyozmani qog'ozi ga e'tibor beriladi va qog'ozi qo'lyozmaning asosi hisoblanadi. Shuning uchun qo'lyozma kitob bir nechta hunarmandlar hamkorligida yaratilgani uchun qog'ozgarni o'zini alohida xizmati bo'ladi. Endi sifatli qog'oz nimaga kerak desa, mana bugungi kunda oq qog'ozni olamizda, agar bir narsa yozib bir necha kun quyoshda qolib ketsa, darrov qog'oz sarg'ayadi, mo'rt bo'ladi, sal buklasak yirtiladi. Endi bizi ota-bobolar mana shu qog'ozlarni juda ham sifatli yaratishgan. Qo'lyozmalar, kitoblar bitta odamni ishi emas. Bu bir nechta odamni hamkorligidagi ishi. Shuning uchun bularni sifati juda ham oliy darajada. Hatto bizni mana shu bezatilgan qo'lyozmalarimizni oddiy kitob qo'lyozma emas, mutaxassislar marvarid shohadasi deydi. Chunki bu eng yaxshi narsalar yig'ilgan. Endi mana shu qo'lyozmalari, mana qog'ozlari sifatiga katta e'tibor beriladi va mana shu qo'lyozmani ko'rsangiz, ko'pchilik aytadi, bu nima 19-chi asrda yaratilgan deydi. Yo'q, bu 19-chi asrda yaratilgan emas. Bu kitob yaratilganiga 600 yildan oshdi. Lekin kechagina ko'chirilgandek, chunki siyoh ham sifatli, qog'ozi ham sifatli. Mana shu qog'oz sifatli bo'lgani uchun bunda yozilgan narsalar uzoq yaratiladi va hozirgi paytda ham qog'ozlar sifatliligiga e'tibor beriladi. Davlatlararo muzokaralarda tuzilgan hujjatlar eng sifatli qog'ozlarga qilinadi. Endi bizning kitoblarimiz avval o'rama shaklda bo'lgan, o'ralgan, xatlar ham alohida qilingan, keyin kitob holiga kelgan kitobni qo'lyozma kitob deyiladi. Endi qo'lyozma kitob bo'lgandan keyin birinchi shu kutubxonaga yoki hunarmandlarga podshoh yoki kutubxona egasi yoki kitob oluvchi odam menga shunaqa kitob ber dedi. Shunga qarab u odamni bergan moddiy ta'minotiga qarab va talabiga qarab yaratiladi va eng qimmatli kitoblar charm muqovalarda, ziynatlar bilan, naqshu nigorlardan eng yaxshi qog'ozlar. Endi qog'ozlarni tayyorlab turadigan odam o'sha qog'ozgar va sahhob bo'ladi. Qog'oz tayyorlaydi. Qog'oz tayyorlagandan keyin endi buni xattot yozadi. Xattot bo'lish uchun Sulton Ali Mashhadi aytadiki, odam yaxshi xattot bo'lish uchun qalbi pok bo'lish kerak. Ana shu bizda hunarmandchilikda ma'naviy poklikka e'tibor juda ham katta bo'ladi.
keyin Sulton Ali Mashhadiy aytadiki, qog'ozni o'sha ranglash kerak, boshqacha nima jilo berish kerak dedi. Va keyin Sulton Ali Mashhadiy aytadiki, kunduzi mayda xatda yozgin, kechqurun yirik xatda yozgin dedi. Keyin Sulton Ali Mashhadiy ijodiy ta'lim berib aytadiki, sen o'rganguningcha ustozlarning xatini ko'chirgin dedi. Yarmini ustozlardan olgin, yarmiga o'zingni ixtiroyini kiritgin, o'zingni uslubingni kiritgin dedi. Va mana shu xat jarayoni ham rivojlanishi ma'lum soha, mana shu yo'nalish, bu soha xattotlik tarixi deyiladi. Bu sohada ma'lum kitoblar bor. Mana ustozlarimizdan Abduqodir Murodov, Domla O'rta Osiyo san'at xattotlik san'ati tarixi degan kitob bor. Sharqshunoslik institutidagi eng zo'r qo'lyozmalar va u yerda faoliyat ko'rsatganlar. Keyin endi bu yerda xattotlik bo'yicha chet el olimlari ham, qardoshlarimiz, Olim Qoziyev degan odam 13-17 asrlar Ozarbayjonimiz. Endi mana shu xatlarda 6 asr avvalgida nasx xati bo'lsa, bu yerda mana Temuriylar davri ixtirosi nastali qaydi. Keyin endi boshqa mana davr o'tgan sari qo'lyozmaning sifati ham o'zgarib boradi. Qog'oz deganda men bitta narsani aytishim kerak. Hozirgi qog'ozlar asosan sellyuloza, daraxt asosida yaratiladi. Endi ota-bobolarimiz yaratgan qo'lyozmalarni mato asosidagi qo'lyozma deydi, chunki uning ichida eskirgan kiyim-kechaklarni chiritib turib, uni objivozda maydalab, keyin undan qog'oz yaratishganda qog'oz sifatli bo'lish uchun unga ohor berishgan. Mana shu ishlovlardan keyin qog'oz paydo bo'lgan, shuning uchun ularda juda ham sifatli va hozirgi kunda bizni quvontiradigan narsa Samarqandda Konigilda qog'oz yaratish korxonasi ishlab turibdi. Endi ularni qilgan ishi bu birinchi qadam Qo'qon qog'ozini tiklashdi. Xudo xolisa keyincha o'sha Samarqand qog'ozi murakkab tarkibli qog'oz yaratilsa, nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Endi qo'lyozmalar ma'lum davrda yaratildi, qo'lyozmani yaratish qiyin. Bizda qo'lyozma san'atini gullab yashnagan davrida mana shu Temuriylar davri va Shayboniylar, Ashtarxoniylar davri. Demak, 14-chi asr oxiri 18-chi boshlarigacha bizda qo'lyozma kitob san'atini gullagan davr, oltin davr. Endi mana shu 600 yillik kitob bu Temuriylar davri kitobi. Keyin mana shu bu Shayboniylar davri kitobi. Keyingi davrlarda ham mana shu Boysun Qurmizo, Ibrohim Sulton, Iskandar Sultonlar ham podsho bo'lgan, shahzoda bo'lgan, ham xattot bo'lgan badiiy zamongacha. Keyin mana shu Muhammad Shayboniy xonni ham Nisoriy aytadi, Hoji Hasan Nisoriy. U kishi nasx xatida juda ham chiroyli yozardi. U kishini xatini shoirlar maqtagan ham. Keyin tarixga, kitobatga Shayboniy xon e'tibor bergan, Abdulloh xon e'tibor bergan, Ko'chkinchixon ham e'tibor bergan. Ko'chkinchixon bir tomondan Mirzo Ulug'bekni nabirasi ham bo'ladi, chunki qizini farzandi. Va mana shu davrlardan keyin tosh bosmaga keladi. Endi tosh bosma Yevropada kitob bosish bo'ladi. Bizda toshga yozilib toshga yozilgandan keyin ustiga qog'oz qo'yib nima qiladi? Endi bularni tirajı ko'proq bo'ladi, nusxasi. Juda ko'p bo'lganda 1000 ta shunaqa. Bu ham badiiy san'at, ham kitobat. Va eng oxirgi mixxat deyiladi.
qozon bosma deyiladi, Misrda ham qilingan. Bular terma. Bularda harflar teriladi. Mana shu Qur'onni 20-chi asr boshida chiqqan nusxasi. Demak, bitta narsani aytib ketishimiz kerak. Hozirgi kunda ge paydo bo'lgan kitobgacha bizi qo'lyozmamiz ma'lum taraqqiyot davrini boshdan kechirdi. Bu yerda o'z davrini atoqli xattotlari, muqovasozlari bo'lgan mana bizgacha Boysunqurri saroy kitobdori Jafar Boysunqurrining Boysunqurga yozgan xati bor. Ana shunda 30-tacha xattot, sahhof, rassom va boshqalarning nomlari bor. Umuman mana shu Timuriylar davri kitobat madaniyati Hindistonda, Movarannahrda, Eronda, Turkiyada davom ettirildi va bu jahon taraqqiyotiga qo'shgan xalqimizni atoqli san'atkorlarining buyuk hissasi bo'ldi. Sharq qo'lyozmalarida bu kitobni o'zi nimaligini, uni muallifini aniqlash bu katta muammo. Chunki hozir kitoblarda mana muqovani ustida yozib qo'yiladi muallif asarni. Oldingilarda bunaqa yo'q. Uning uchun yo kitobni boshida ba'zan yoziladi, yoki oxirida yoziladi, yoki ba'zan birinchi oxirgi varog'i kitobnik yo'qolib qolgan bo'lsa, faqat yirik kitobshunoslarla uni o'qib, mazmuniga qarab aytib berish mumkin. Endi qo'lyozma kitobni o'rganganda kitobga o'tishdan oldin qo'lyozmani o'rganish kerak. Qo'lyozma demak, muallif nomidan tashqari qo'lyozma qog'ozi qanaqaligini yozish kerak. Ikkinchi o'lchamini yozish kerak. O'lchami, hajmi deganda biz faqat yuqori o'lcham. Yevropa sharqshunoslari o'lchami deganda mana matnni o'lchamini ham bilishgan. Keyin mana shu bitta sahifada nechi qator xat joylashtirilgan. Bunga ham e'tibor beradi. Keyin mana shu matnni nima qilganda mana shu bu sahifadan bu sahifaga o'tayotganda mana shu yerda qoygir deydi, bu yerda so'z yoziladi. Chunki hatto yozib ketib taxlaydi, keyin sahhof ularni yiqayotganda o'sha qoygirga qalab belgilaydi. Keyin mana hozir ham kitobni matnni bezatilishiga jakkatda e'tibor beriladi. Bizning ota-bobolar ham e'tibor bergan. Bir xil yozuvda qora yozuvda emas, kerak bo'lganda qirmizi yozuvda yozgan, tilla bilan yozgan, oq oltin bilan yozgan. Oldingi paytlarda qog'oz qimmat bo'lgan, hozir ham qimmat endi nisbatan. Shuning uchun kitobga bitta asosiy asar emas, uni yoniga boshqa asarlarni ham qo'sh odati bo'lgan. Keyin ilmiy asarlarda mana shu o'rtada asosiy matn yozilib, shu kitob buyurgan odam keyin uni hoshiyasiga izohlar yozib borgan. Mana shular hammasi, demak, kitob gapirganda muallif, asar nomi, o'lchami, varaqlar soni, xati va shunaqa xususiyatlariga albatta e'tibor beriladi. Bugungi taraqqiyotda shuni aytish kerak, hozir hatto bitta maxsus moslama ichida agar kitobni elektron qo'ysak, kitob qilib chiqazib beradigan alohida bosmaxonalar qilindi. Bu bunga xudoga shukr deyishimiz kerak, juda tez kitob qilishimiz mumkin. Baribir biror narsani chiqazaman desak, hozir bizda
nashriyotlar ko'paydi, yaxshi bo'ldi. Ko'p tez chiqazamiz deganda ozgina sifatli nima yo'qotilgan joylari ham bor, chunki oldingi bosmaxonalardagi mutaxassislar juda ham malakali bo'lgan, ularda hatto bitta harf, bitta xato o'tib ketishiga katta e'tibor berilgan. Qadimgi qo'lyozmalarimizda saqlangan ma'naviy boyliklari zamonaviy vositalarda zamonaviy qilib innovatsion texnologiyalardan foydalangan. Chunki bizning ota-bobolar matnni shunchalik berishga qiziqishgan emas. Matn qanday qilib chiroyli qilib berishga. Hatto mana shu eski qo'lyozmalarning ichiga ma'lum darajada atir sepib qo'yishgan. Chunki odam bitta sahifani o'qib bo'lib, o'qiguncha u atirni hidi demay ketadi. Ikkinchi yangi sahifani ochganda atirni hidi yangidan keladi. Odam hissiyoti boshqasi o'zgaradi va aksariyat kitoblar shahzodalar, podsholar va zodagon nufuzli odamlar bugun juda ham chiroyli qilgan. Shuning uchun bizni qo'lyozmalarimizni o'sha mutaxassislar bu oddiy qo'lyozma emas, bu marvarid shodasi dedi. Endi qo'lyozmalarimizni muqovasini bezagini bu aytishadiki, bu jannatni darvozasi deyiladi. Biz ota-bobolar qo'lyozmaga, madaniyatga, ma'naviyatga shunchalik e'tibor bergan ekan, biz ularning yutuqlarini o'zlashtirib, mana Kamoliddin Behzod institutida talabalarga, kitob yaratuvchilarga ta'lim berib, mana shulardan foydalangan holda innovatsion texnologiyalarni qo'llab, o'zimizga xos, o'zimizga mos ma'naviy olam yaratishimiz kerak deb o'ylayman.